Muallif Sokinlik daftari. Hikoya nomi So'nggi xat. Toshkent chekkasidagi eski ko'p qavatli uylarning birida 17 yoshli Jamshid yashardi. U odatda ko'p gapirmas, ko'proq o'z xonasida daftariga nimadir yozib o'tirardi. Onasi uni jimjit bola derdi, lekin hech kim bilmasdi, Jamshid oddiy jimjit emas edi. U odamlarning ko'ziga qarab, ularning dardini sezardi. Bir kuni uydagi eski sandiqni titkilab o'tirib, sarg'aygan konvert topib oldi. U konvert ustida faqat bitta so'z yozilgan edi. Ya'ni ochma. Jamshidning yuragi tez ura boshladi. Odatda bunday yozuv odamni qo'rqitadi. Lekin unda g'alati qiziqish uyg'ondi. U konvertni ochdi. Ichida bitta xat bor edi. Agar sen buni o'qiyotgan bo'lsang, demak vaqt keldi. Sen boshqalardan farqlanasan. Sen eshitasan, hatto aytilmagan so'zlarni ham. Jamshid qo'llari titrab ketdi. Xat davom etardi. Bugun kechasi soat 12:17 da tomga chiq. Yolg'iz. U kulib qo'ydi. Bu kimning hazili ekan, deb o'yladi. Lekin ichida nimadir uni jiddiy qabul qilishga majbur qildi. Tungi soat 12:17 bo'ldi. Jamshid tomga chiqdi. Shaharda sukunat. Uzoqda mashinalar shovqini arang eshitiladi. Soat 12:17. Birdan uning qulog'iga pichillash eshitildi. Sen kelding. Jamshid ortga o'girildi. Hech kim yo'q. Qo'rqma, biz seni anchadan beri kuzatamiz. Kimsizlar? Dedi Jamshid ovozi titrab. Javob kelmadi. Shamol kuchaydi. Birdan uning ko'z oldida bolalik xotiralari jonlana boshladi. Otasi ketgan kun, onasining yashirin yig'isi, maktabdagi yolg'izlik. Sen odamlarning og'rig'ini his qilasan, to'g'rimi? Dedi noma'lum ovoz. Jamshid indamadi. Chunki sen tanlangansan. Tom ustida oppoq nur paydo bo'ldi. Nur ichidan sochlari oppoq, yuzlari tiniq, ko'zlari chuqur bir qiz chiqdi. U odamga o'xshardi, lekin ko'zlari juda g'alati edi. Mening ismim Sukunat, dedi u. Sukunat? Ha, men odamlarning aytilmagan so'zlaridan yaralganman. Jamshid ortga chekindi. Sen jinnimisan yoki men tush ko'ryapman? Qiz jilmaydi. Sen nihoyat eshitishni boshlading. Sukunat unga yaqinlashdi. Bu dunyoda har bir odam ichida aytilmagan minglab so'z bor. Ular yo'qolmaydi, ular yig'iladi va bir kuni og'irlikka aylanadi. Jamshidning ko'z oldidan onasi o'tdi, uning hech qachon aytmagan armonlari. Sen esa ularni eshita olasan. Nega men? Chunki sen hech qachon dardingni aytmagansan. Jamshid jim qoldi. To'g'ri edi, u hech qachon yig'lamagan, hech qachon ichidagi og'riqni chiqarib tashlamagan. Agar xohlasang, odamlarni yengillashtira olasan, dedi Sukunat. Lekin buning evaziga sen ularning og'rig'ini o'zing his qilasan. Agar rad qilsam-chi? Unda bu qobiliyat sening ichingdan yemira boshlaydi. Shamol yanada kuchaydi. Jamshid o'yladi, butun umr jim yurish yoki boshqalarning yukini ko'tarish. U ko'zlarini yumdi. Roziman. Shu sohada uning boshi ichida minglab ovozlar jarangladi. Men charchadim. Hech kim meni tushunmaydi. Kecha ayta olmadim. Jamshid tizzasiga cho'kdi. Ko'zidan yosh chiqdi birinchi marta. Sukunat unga qarab turardi. Endi sen yolg'iz emassan, dedi u sekin. Nur so'ndi. Jamshid tomda yolg'iz qoldi. Oradan 3 oy o'tdi. Jamshid o'zgardi. U odamlar bilan ko'proq gaplasha boshladi. Kimdir yoniga jim o'tirsa, u aytaver, ichingni saqlama, derdi va odamlar hayron bo'lib rostini aytishardi. Chunki Jamshid tinglashni bilardi, lekin har kecha u tomga chiqardi. Chunki ovozlar hali ham bor edi. Va har safar u bitta ovozni yengillashtirardi. Va bir kun esa soat tungi 12:17 bo'lganda yana o'sha nur paydo bo'ldi. Sukunat qaytgan edi. Endi tanlov vaqt keldi, dedi u. Qanday tanlov? Sen butunlay biznikiga o'tasan yoki oddiy hayotga qaytasan. Lekin agar qaytsang, hammasini unutasan, dedi. Jamshid jim turdi. Oddiy hayot yoki boshqalarning og'rig'ini eshitib yashash.
va u uzoq o'yladi. Va oxiri u kuldi. Men allaqachon tanlov qilganman. Qanaqa tanlov? Odamlar bilan qolaman. Sukunat ko'zlarini yumdi. Unda biz seni qo'yib yuboramiz. Nur tarqaldi. Ovozlar sekin-asta yo'qola boshladi. Jamshid yuragida yengillik sezdi. Lekin u bir narsani tushundi. Ba'zi qobiliyatlar ketmaydi. U hali ham odamlarning ko'ziga qarab, ichidagi gaplarni sezardi. Lekin endi u yolg'iz emas. Nimadir sezardi, lekin endi bu og'riq emasdi. Bu sir edi. Oradan 6 oy o'tdi. Bir kecha Jamshid tush ko'rdi. Qorong'u xona. Devorlarda minglab soatlar osilgan. Hammasi 12:17 ni ko'rsatardi. Birdan hammasi bir vaqtda jiringlay boshladi va bitta ovoz: "Sen o'ylagandek hammasi tugamadi." Jamshid uyg'onib ketdi. Soatga qaradi. 12:17. Uning yuragi muzlab ketdi. Ertalab eshik tagida konvert yotardi. Bu safar ustida yozuv bor edi. "Biz seni qo'yib yubormadik." Jamshidning qo'llari titradi. Ichida yana xat. Sukunat seni himoya qilgan edi, endi esa muvozanat buzildi. Odamlarning aytilmagan so'zlari yana yig'ilmoqda. Lekin bu safar ular g'azabga aylanmoqda. Jamshid oynaga qaradi. Uning ko'zlari o'zgargandek edi. O'sha kecha u yana tomga chiqdi. Shamol kuchli edi. Birdan orqasidan tanish ovoz: "Sen baribir qaytding." Jamshid o'girildi. Qarasa, sukunat. Lekin bu safar u avvalgidek oppoq emas edi. Ko'zlari xira, chehrasi jiddiy. "Nima bo'lyapti?" dedi Jamshid. Odamlar ichidagi so'zlarni endi yashirmayapti. Ular ichida to'plangan og'ir g'azabga aylanmoqda. Bu yomonmi? Agar bu nazorat qilinmasa, shahar ichidan sinadi. Pastda sirenalar ovozi eshitildi. Uzoqda qayerdadir janjal, baqir-chaqir. Jamshid bir narsa his qildi. Odamlarning ichidagi bosim yorilmoqda edi. Tanlov qaytdi. "Sen yana yordam berishing mumkin", dedi sukunat. Lekin bu safar vaqt kam. "Nima qilishim kerak? Odamlarga tinglash o'rgatish." Jamshid kulib yubordi. "Men bitta odamman. Ba'zan bitta odam yetadi." Oradan bir hafta o'tdi. Jamshid kichik mikrofon sotib oldi. U telefoniga yozib, internetga joyladi. "Agar ichingda gap bo'lsa yoz. Men o'qiyman." Birinchi kuni 3 ta xabar keldi, ikkinchi kuni 20 ta, bir oyda minglab. Odamlar ichidagi yozishni boshladi va g'azab kamaydi. Sukunat tom ustida paydo bo'lib, uzoqdan kuzatardi. "Sen to'g'ri yo'lni tanlading", dedi u. Jamshid jilmaydi. "Bu safar yolg'iz emasman." Bir kuni Jamshidga noma'lum profil yozdi. "Sen odamlarni yengillashtiryapsan, lekin sen bilmagan bir haqiqat bor. Sukunat yagona emas." Jamshidning yuragi tez ura boshladi. Nima demoqchi? Javob keldi.